Kundorimiz buyurgandilar. Men keldim. Rostdan ham shunday ish qildingmi, Halil Xolid bey? Agar haqiqatda vatanga xiyonat qilgan bo'lsam, seni shu yerda bo'g'izlab, birinchi kema bilan davlatni tark etib bu yerga qaytib qadam bosmasdim, podsho. Inshaalloh oqlanasan. Bo'lmasa jinoyatingning jazosi ma'lum. Ertami kechmi qatl hukmi beriladi. O'limni o'zimga dard deb bilmayman, g'am deb ham. Vatan hisob-kitobsiz seviladi. Vatan uchun berilgan jon ham sanalmaydi, to'kilgan qon ham. Men doim yotog'imda o'lmay deb duo qilgandim. Yotog'im vatanning qora tuprog'i bo'lsin, ustimga qor yog'ib yopinchiq bo'lishini istadim. Vatan biz borligimizda nima qozonibdiki, yo'qligimizda yo'qotsin. Davlat bizga haq berdi, yotadigan boshpana berdi. Qadr-qimmat, izzat, sharaf berdi. Shuhrat berdi. U esa bizdan faqat bir narsani so'rayapti. Bermaylikmi, podsho? Ruxsat ber, kishanlaringni yetsinlar.